Bismillahirrohmanirrohim. Alloh yagonadir. Ar-Rahmon, barchaga ne'mat beruvchi. Ar-Rohim, qiyomatda mo'minlarga rahm qiluvchi. Al-Malik, barcha narsaning egasi. Al-Quddus, muqaddas va pok zot. As-Salam, nuqsonlardan pok zot. Al-Mo'min, iymon beruvchi. Al-Muhaymin, hamma narsani qamrab oluvchi. Al-Aziz, barchaning ustidan g'olib. Al-Jabbor, oliy qadar ulug' zot. Al-Mutakabbir, yarashuvchi zot. Al-Xoliq, yaratuvchi. Al-Bari, yo'qdan paydo qiluvchi. Al-Musavvir, shakllantiruvchi. Al-G'affor, mag'firat qiluvchi. Al-Qahhor, bo'ysundiruvchi zot. Al-Vahhab, behisob beruvchi. Ar-Razzoq, rizq beruvchi. Al-Fattah, o'z xazinasini bandalariga ochuvchi.